korxona, ya'ni savdo bo'limi rahbari korxonada kimga bo'ysunadi? Undan kelgan mijozlarga qanchalik sotildi? Ularga va'da qilingan xizmat ko'rsatildimi? Muammo mijozlar oqimidami? Muammo kelgan mijozlarga sotishdami yoki muammo xizmat ko'rsatishdami? Endi bularning ehtiyojini aniqlaymiz. O'zi nima uchun keldi, nima sotmoqchi, nima xohishlari bor, nima og'riqlari bor, nima muammosini yechmoqchi, nimaga bunaqa varonka shaklida bo'ladi, nimaga kvadratni. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli Infactor Biznes maktabi YouTube kanali obunachilari. Demak, bepul darslarimizni davom etamiz. Bundan oldingi darsda ROPni asosiy vazifasini gaplashib o'tgan bo'ldik. Ya'ni qaytaradigan bo'lsak, ROP, ya'ni savdo bo'limi rahbari korxonada savdoga olib boruvchi harakatlarni tashkil qilish, jarayonlarni tashkil qilish, organizatorlik vazifasi bor va bu jarayonlarni boshqarish kerak. Mana bundan keyin endi uni boshqargandan tashqari to'g'ri nazorat qila olish va bu qilgan ishlari orqali korxonani oldiga qo'ygan savdoga oid vazifasini, maqsadlariga erishish hisoblanadi. Bu savdo bo'limi rahbarining to'g'ridan to'g'ri mas'uliyati. Endi mana bu slaydda korxona, ya'ni savdo bo'limi rahbari korxonada kimga bo'ysunadi? Ya'ni kim uni yuqorisida turadi, uni ostida kimlar turadi deydigan bir sxemani ozgina tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, tepada birinchi korxona asoschisi turadi. Ya'ni korxonani основатель deymiz, владелец deymiz, ya'ni shu korxonaga asos solgan rahbar. Undan keyin kim turadi? Ijrochi direktor, ya'ni bularning oldida turgan CEO deymiz, ya'ni CEO vazifasini bajaradigan inson korxona asoschisidan pastda turadi. Mana bundan keyin, ya'ni ijrochini pastida kim turadi? Savdo bo'limi rahbari, ya'ni bo'lim rahbarlari. Sotuv bo'limi rahbari, marketing bo'limi rahbari, moliya bo'lishi mumkin, HR bo'lishi mumkin. Mana shu, ya'ni ta'minot bo'limi bo'lishi mumkin. Mana bu rahbarlar, ya'ni bo'lim top management deydigan bo'lsak, mana shu rahbarlar ijrochi direktorni ostida joylashadi. Bu mana struktura nuqtai nazaridan savdo bo'limi rahbari kimga bo'ysunadi, kimga to'g'ridan to'g'ri podchinatsiya qiladi deydigan savolga javobni mana shu slayd orqali bemalol nima qilishimiz mumkin, ko'rib olishimiz mumkin. Ya'ni strukturaga ajratayotganda qaysi birini birinchi, qaysi birini ikkinchi qo'yishda ikkilanayotganlar uchun mana yaxshi ma'lumot o'rnida qabul qilsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, savdo o'zi bir nechta bosqichlardan iborat. Tushuntira oldimmi? Mana birinchisi lead generation deymiz, lead generatsiya, ya'ni leadlarni, lead degani potensial mijoz. Bizni mahsulot yoki xizmatimizni sotib olishga imkoniyati, xohishi bo'lgan potensial, ya'ni harakat qilsak sotsa bo'ladigan mijozlar, bular lead deymiz. Mana birinchi bosqich bu lead generatsiya bosqichi. Lead generatsiya nima degani? Mijozlarni korxonaga jalb qilish bosqichi. Undan keyin lead konversiya bosqichi. Lead konversiya nima degani? Bu mana slaydda ham o'zingizlar o'qib tushunib olsanglar bo'ladi. Lead konversiya endi mana birinchi bosqich lead generatsiya, kelgan mijozlarni jalb qilish bo'ladigan bo'lsa, lead konversiya bu kelgan mijozlarga nima qilish? Sotuvni amalga oshirish. Undan keyin account management, bunda bor mijozlar bilan, ya'ni qayta sotuvlarni amalga oshirishga, qayta sotuvlarni, ya'ni cheklarni oshirishga xizmat qiladigan nima degani? Alohida bo'lim, ya'ni alohida xodim bo'ladi. Undan keyin mana lead development bo'lishi mumkin yoki CAM deymiz, key account manager, ana eng muhim bo'lgan klientlar bilan ishlab turadigan bo'lim deyishimiz mumkin. Qarasanglar, mana shu jarayonlarni tashkil qilish va boshqarishga kim mas'ul? Tepada mana rukovodитель отдел продаж, savdo bo'limi rahbari mana shu jarayonlarga to'g'ridan to'g'ri mas'ul bo'ladi va boshqarish kerak bo'ladi. Ya'ni mijozlar qayerdan kelyapti, necha pulga kelyapti, boshqasini to'g'ri marketolog bilan o'tirib ishlaydi, lekin baribir boxabar bo'lib turish kerak. Undan keyin kelgan mijozlarga qanchalik sotildi, ularga va'da qilingan xizmat ko'rsatildimi va ular qayta sotib olishyaptimi yoki bir marta sotib olib ketib qoldimi? Bularni hammasi bilan nima qilish kerak? Bir xuddi RNP deymiz, ruka na pulse deymiz, misol uchun, ya'ni bemalol mana shu jarayonlardan boxabar bo'lib turish to'g'ridan to'g'ri savdo bo'limi rahbarining vazifasiga kiradi. Qadrli do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, savdo o'zi 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Savdo o'zi 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Lead generatsiya, mijozlarni jalb qilish, lead konversiya, kelgan mijozlarga sotish va customer fulfillment deymiz. Endi inglizcha terminlarni bemalol tushunib olsanglar bo'ladi. Ko'p so'zlar endi ingliz tilidan kirib kelgan biznes terminlar. Oxirgisi mana servis, mijozlarni jalb qilish, kelgan mijozlarga sotish va ularga nima qilish? Xizmat ko'rsatish. Juda ko'pchilik savdo tushib ketdi deydi. Misol uchun mana savdo tushib ketdi, sotuvim ko'ngildagidek bo'lmayapti. Xo'p, nima qilish kerak? Bilmayman. Misol uchun eng to'g'ri variantda menimcha shu bo'lsa-ki, bilmaymiz qayerda tushib ketayotganini. Muammo mijozlar oqimidami? Muammo kelgan mijozlarga sotishdami yoki muammo xizmat ko'rsatishdami? Har bittasini raqamda oylik tahlillar bilan analiz qilsakgina
keyin bilamizki muammo qayerda bo'lyapti, nima sababdan savdo tushib ketyaptini ana undan keyin biz nima qila olamiz, aniq qila olamiz. Ungachalikka savdo tushib ketdi, savdo bo'lmayapti deydigan narsa bilmayman, bu bir nisbiy narsa, balki tushmagandir. Misol uchun balki biza nimadir noto'g'ri o'lchayotgandirmiz, to'g'ri raqamlar yo'qdir bizda. O'shaning uchun men tavsiya qilardim, har bitta savdo bo'limi rahbari, har bitta bizani ko'rib turgan biznes egalari, savdoyingizdan ko'nglingiz to'lmayaptimi? Mana shu 3 ta raqamni bitta o'tgan oyga, 3 oylikka, 6 oylikka imkoniyatingiz bo'lsa, bundan oldingi yillikka bitta tahlil qilib ko'ring. Ya'ni sizdagi asosiy savdoda bo'layotgan muammo mijozlarni jalb qilishda bo'lyaptimi yoki mijozlar kelyapti-yu sotishda bo'lyaptimi yoki undan keyin ularga xizmat ko'rsatishdami? Mana shuni to'g'ri tahlil qilsangizgina keyin aniq bo'ladi. Xuddi odamning organizmiga o'xshab, qayerda kasallik bor, qayerda og'riq bor, ana o'sha joyga immunnoy, o'sha joyga aniq davo qilishingiz, dori berishingiz oson bo'ladi. Misol uchun doktorga borib, "Mamtim og'riyapti" desa, u qanaqa dori berishni ham bilmaydi-ku. Bu yerda yuragim bor, ichagan bor, jigaram bor, nima og'riyapti deb savol beradi, to'g'rimi? Sizdan mana savdo tushib ketdi deganingiz xuddi shunaqa. Xo'p, savdo qayerda tushib ketdi? Mijozlarni jalb qilishdami yoki kelgan mijozlarga sotishdami? Ya'ni skriptlarda, savdo xodimlarining malakasida yoki umuman servis ko'rsatishdami? Buni aniq qilmasdan turib biz nimadir deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. Mana bu yerda ham ko'rsanglar bo'ladi, savdo konveyeri, mana lead generatsiya, kelgan mijozlarga sotish, ularga xizmat ko'rsatish, mijozlarni qayta sotuvga undash va ключевой eng bizga uchun muhim bo'lgan mijozlarni nima qilib turish, shu korxonada ushlab turishga mas'ul bo'lgan alohida odamlar. Va pastda ko'radigan bo'lsanglar, hunter, closer, farmer, cam deb turibdi. Bular kim? Bular hammasi o'zi sotuvchi, hammasini lavozim nuqtai nazaridan sotuvchi, lekin vazifalari, xususiyatlari, shaxsiyatlari boshqacha bo'ladi. Mijozlarni jalb qilishga, ya'ni to'g'ri mijozlar olib kelishga hunter, ya'ni ingliz tilida o'zbek tiliga tarjima qilsak ovchi bo'ladi. Ya'ni u mijozlarni ovlab keladi, ya'ni mijozlarni jalb qiladi. Asosiy vazifasi uni mijoz tortish. Bu qaysidir sohalarda bitta odam bo'lishi mumkin. Misol uchun mana distributsiyada, aktivniy sotuvlarda xodimni o'zi bo'lishi mumkin, ya'ni eshik taqillatib borib sotib keladi. Yoki qaysidir korxonalarda bu bo'lim bo'lishi mumkin. Marketing bo'limi mijozlarni jalb qilishga mas'ul bo'ladi. Ikkinchisi closer. Closer nima degani? Bu yopuvchi. Bu mijoz jalb qilmaydi. Kelgan mijozlarga sotuvchi, sotadigan menejer. Bu misol uchun mana uy qurilish sohasini aytadigan bo'lsak, call center hunter vazifasini bajaradi. Siz bilan telefon qilib, aloqaga chiqib, sizni showroomga olib keladi. Showroomdagi bitta sotuv menejeri sizga kvadraturasini ko'rsatib, hamma kataloglarni ma'lumot berib, sizga sotuvni qiladigan bu yerda closer bo'ladi. Fermer bu sotmaydi ham, mijozlarni ham jalb qilmaydi, shunchaki sizga xizmat ko'rsatib beradigan odam. Ya'ni sotilib bo'lgan mijozlarga xizmat ko'rsatadigan odam. Misol uchun qurilish korxonasida bo'lishi mumkin ustalar bor. Bitta zakaz oldi, zakazga ya'ni reklama berdi, bu hunterning vazifasi. U reklamadan kimdir mijozlar zaявка qoldirdi, aloqaga chiqib ofisga olib kelib sotdi, bu closerning vazifasi. Endi borib o'sha uyda remont qilib berish vazifasi mana fermerning vazifasi bo'lishi mumkin. Oxiridagi kam bo'ladigan bo'lsa, key account manager deymiz. Bu kim? Bu ключевой, ya'ni eng asosiy sizni daromadingizni aytaylik, bir oyda 100 million daromad qilsangiz 60-70 millionini beradigan katta ключевой klientlaringiz bor. Bularni yo'qotish sizni biznesingizga juda katta moliyaviy zarar yetkazadi. Demak, biz bular bilan doimiy ravishda aloqalarni mustahkamlab turishimiz, doimiy ularga yangi takliflarimiz haqida xabar berib turishimiz, ishlashimiz kerak. Buni kim bajaradi? Marhamat, mana key account manager bu vazifaga to'g'ridan-to'g'ri mas'ul bo'ladi. Endi bu mana B2B sohasida nisbatan bir-biriga o'xshash, bemalol buni ko'rib o'zingizlar tushunib olsanglar bo'ladi. Endi qaranglar, har bitta korxonada mana shu savdo etaplari aniq bo'lishi kerak. Mana boshida kvalifikatsiya deymiz, ya'ni savdo etaplari. Birinchi mijoz kelgandan keyin nima qilamiz? Kvalifikatsiya. Mijoz bizga to'g'ri keladimi, yo'qmi bilib olishimiz uchun mijozni filtr qilamiz. Keyingisi analiz потребностей, ya'ni mijoz endi ehtiyojlarini aniqlaymiz. Kvalifikatsiya qildik, demak bizga to'g'ri keladigan mijozlar. Endi bularning ehtiyojini aniqlaymiz. O'zi nima uchun keldi, nima sotmoqchi, nima xohishlari bor, nima og'riqlari bor, nima muammosini yechmoqchi, nimada qiynalyapti, bizga qanaqa yordam bera olamiz, kutuvlari qanaqa. Mana shuni hammasini, ya'ni tanlov omillari qanaqa, bu mijoz uchun qachonga kerak, necha pulligi kerak, qanaqasi kerak degandek hamma savollarga ehtiyojlarini aniqlash uchun qaratilgan hamma savollar bu mana shu ikkinchi bosqichga to'g'ri keladi. Ehtiyojini aniqlaganimizdan keyin prezentatsiya, ya'ni bundan kelib chiqib, ya'ni aniqlangan ehtiyojdan kelib chiqqan holda mijozga mahsulot yoki xizmatimizni, yechimimizni nima qilamiz? Taqdimot qilib beramiz. Taqdimotdan keyin, undan keyin
tijoriy taklif jo'natib beramiz, keyin uni taqdimot qilamiz. Qisqasi, qaranglar, mana shuncha bosqichlar bor. Bu sizlarga misol tariqasida ko'rsatyapman. Bu hammada shunaqa bo'lmasligi mumkin. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, bu narsa faqat mana biz tizimlashtirish haqida gaplashyapmiz-ku. Tizimlashtirish degani faqat sizning ongingizda emas, balki hamma uchun ko'rinarli, shaffof tarzda yozilgan, chizilgan, hammaga tushuntirilgan variantda bo'lishi kerak. Mana o'shaning uchun sizlarga misol tariqasida shablonlari bilan ko'rsatyapmanki, mana bu bosqichlar hammada har xil bo'lishi mumkin. Bemalol o'zingizlarga to'lab olinglar va qaranglar. Etaplar, ya'ni savdo bosqichlari, biznes jarayonlar va uni ta'rifi nima bilan bu yerda qilinishi kerak va nima pokazatellar, ya'ni o'lchov birliklari, nima ko'rsatkichlar o'lchanishi kerak, xuddi shunaqa turishi kerak. Hammada bo'lishi kerak. Ya'ni bu jarayon o'zi nima, qanaqa jarayon bor, bu jarayonning ta'rifi nima kutilyapti bu jarayonda va bu jarayonlarda nima raqamlar o'lchanishi kerak. Hamma narsa hammaga tushunarli bo'lgan holda tayyorlangan bo'lishi kerak har bitta korxonada. Xuddi shunaqa sotuv menejerlarining lavozimi bo'yicha ham. Ya'ni mana qaranglar, bu yerda mijozni jalb qiladigan hunter bor, closer bor, produkt menejer bor, assistent bor, fermer bor, key account manager kam bor, yana assistent bor. Xo'p, bular o'zi kim? Ya'ni kimlar bo'lish kerak? Mana shu bosqichlarda kimlar bo'lish kerak deydigan savolga javob topamiz. Mana kimlar bo'lish kerak? Xo'p, bularning funksiyasi, vazifasi nimadan iborat? O'sha mana bu bosqichlarda va nimalarga to'g'ridan to'g'ri mas'ul deydigan narsalar ham mana yozilgan tayyor ko'rinishda bo'lishi kerak. Buni bemalol olib o'zingizlarning sohalarda ishlatsanglar bo'ladi, qadrli do'stlar. Endi o'zgartirasizlar. Men prosta misol bo'lish uchun sizlarga ko'rsatyapman. Ana faqat gapda emasda, misolda ham bo'lish uchun, tushunarli holatda bo'lish uchun. Buni o'zbekchasi ham bor. Buni albatta sizlarga slaydlarimizda yoki materiallarimizda albatta sizlarga yetkazib berishimiz mumkin bo'ladi. Mana savdo jarayonlari, mana ko'rgan bo'lsanglar, mana bunaqa savdo jarayonlari bor. Lead generatsiya, lead konversiya, customer fulfillment, ya'ni mijozlarni jalb qilish, mijozlarga, kelgan mijozlarga sotish va ularga xizmat ko'rsatish. Mana shu bosqichlar qanaqa? Hammada har xil bo'lishi mumkin. Mana tepa etap deganda, ya'ni bosqichlar deganda yozib chiqamiz. Bu bosqichlardan nima kutilyapti, ta'rifini yozamiz va nima raqamlar o'lchanish kerak deydigan narsaga asosiy KPI'lar deymiz. Mana KPI'lar mana shundan kelib chiqadi. Bu bosqich bormi? Ha, bosqichda nima kutilyapti va nimalar o'lchaniladi deydigan narsa aniq bo'lsa, xodimlarga KPI qo'yishingiz ham va ularga vazifasini aniq tushuntirib berishingiz ham oson bo'ladi. Xuddi shunaqa sotuvchilarga ham sizning korxonangizda mana shu bosqichlarni bajarishda qanaqa ko'nikmaga ega sotuvchilar kerak, siz aniqlab olasiz va ularning funksiyasi nima, ya'ni vazifasi nima va nimaga to'g'ridan to'g'ri mas'ul bo'ladi. Mana tayyor varianti yozilgan, o'zingizlarga moslashtirib olsanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa mana varonka, ya'ni varonka prodaj deymiz, sotuv varonkasi. Misol uchun sotuv varonkasi nima degani? Hasan akam ustozimizning ta'biri bilan osongina tushuntiradigan bo'lsak, sotuv varonkasi bu birinchi kontakt degani qachonki mijozimiz biz haqimizda birinchi eshitishidan, ko'rishidan, xabar topishidan to sotib olgungacha, kassaga pul tushishgacha bo'lgan bosqichlarni ko'rsatib beradigan instrument bu sotuv varonkasi. Birinchi kontaktdan birinchi kontraktgacha bo'lgan bosqichlarni bizga raqamda ko'rsatib beruvchi instrument bu sotuv varonkasi. Ya'ni har bitta bosqichda biz o'lchaymiz, qayerda mijoz yo'qotyapmiz. Nimaga bunaqa varonka shaklida bo'ladi? Nimaga kvadrat emas? Chunki har bitta bosqichdan bosqichga o'tishda mijozlar soni tabiiyki nima bo'ladi? To'kilib boradi, kamayib boradi. O'shaning uchun tepadan pastga shunaqa ko'rinishda o'tib boradi. Bizning vazifamiz avvalo korxonada sotuv varonkasi bosqichlarini ishlab chiqish, raqamlarni tahlil qilish va to'g'ridan to'g'ri savdo varonkasiga savol beramiz. Qayerda eng ko'p mijoz yo'qotyapmiz deydigan savol beramiz. Shunda savdo bosqichlarimizni qayerda eng katta muammoligi yaqqol ko'rinadi. Va shundan kelib chiqibgina biz nima qilamiz? Yechim topishimiz mumkin bo'ladi. Albatta bu instrumentlarni o'zingizlarning sohalarida test qilib ko'rishinglarni nima qilaman? Tavsiya qilgan bo'lardim. Hozircha shu joyda to'xtatamiz. Videoni boshidan yana ko'rib chiqinglar. Tushunmagan joylar bo'lsa, savollar bo'lsa, pastda izohlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda